Salom dostlar, siz intv.uz kanaldasiz. Inson harakatga kelishi uchun unga motivatsiya kerak. Motivatsiya esa bu san'at. Afsuski hozirda o'zbek tiliga o'girilgan motivatsion roliklar deyarli yo'q. Shuning uchun biz bu ko'rsatuvimizda ulkan natijalarga erishgan shaxslarning tajribalarini o'zbek tilida ulashib boramiz. Qani boshladik. Agar haqiqatni gapiradigan bo'lsak, har birimizning ichimizda o'zimizga yoqmaydigan, o'zimiz yomon deb biladigan narsalar, tuyg'ular bor va bu o'zimizga bo'lgan ishonchimizni o'ldiradi. Har birimizda, menda ham bu narsa yoshlik paytidan kelib chiqadi. Taxminan 5 yoshlar atrofida. Siz maktabda o'qiysiz va sizga bir qiz juda ham yoqadi. Keyin nima bo'ladi? Sizning do'stlaringiz bu haqida bilib qolishadi. Keyin ular nima qilishadi? Yo'q, ular seni ustingdan kulishadi, kalaka qilishadi. Agar senga bu qiz yoqib qolsa, bu qanday bo'ladi? Sen qiz bolani yaxshi ko'rib qoldingmi? Va hamma seni ustingdan kulib, jig'ingga tegishni boshlashadi. Keyin ular sen haqingda har xil qo'shiqlar aytishadi, kulishadi, peshlashadi, qiz qanday bo'lishidan qat'iy nazar. Va siz o'zingizga jin ursan, bu dahshat. Qiz bola yoqib qolgani uchun sizni uyaltirishdi. So'ng siz bu dahshat, bu yomon, bu qo'rqinchli. Boshqa hech kim, hech qachon menga qiz bola yoqib qolganini bilmaydi, deb qaror chiqarasiz. Bu mening bir qismim va bu ahmoqona. Kel buni bu yerga berkitamiz. Ongimizning eng tubiga, fikrlarimizning eng keraksiz axlat joyiga. Endi menga qizlar yoqmaydi va keyinchalik ham yoqmaydi ham. Bo'lmasa sizni bu uchun yana uyaltirishadi. Bu yomon. Keyin siz nima qilasiz? Bu asl o'zingizni tan olish o'rniga, o'ziga bo'lgan ishonch, bu to'laqonli o'zligini qabul qilishdir. Mana bu yerda kichkina qism. Masalan, sizga qiz bola yoqadi. Siz buni qabul qilmayapsiz, chunki sizni bu uchun uyaltirishdi. A lot of guys, and this is why indirect game was so popular back in the day. So'ng siz u sizga yoqishini o'ziga bildirmasdan qiz bolani qo'lga kiritmoqchi bo'lasiz. Bu xuddi men qanday qilib uni qing'ir yo'l bilan qo'lga kiritsam bo'ladi, unga bildirmasdan. Buni yo'li bormikan? Chunki agar u bilib qolsa, siz bilasiz o'tmishda nima bo'lganini. Bu narsa oldingidek ichimizda yashamoqda. Bu yerda ikkiga bo'linish yuzaga keladi. Boshqa misol. Agar siz quyidagi bola bo'lsangiz, qo'rquv tuyg'usi, trivoga tuyg'usi, hayajonlanish, g'am qayg'u. Aytaylik, siz yosh bolasiz. Bunday narsalar sodir bo'lsa, odatda odamlar nima deyishadi? Ey bola, axir sen erkaksan, erkak bo'l. Qiz bolalarni ketidan yuguradigan latta bo'lma. Keyin siz, jin ursin, men bilan nimadir bo'layapti, bu yomon. Boshqa misol, qachonki siz fikr bildirsangiz, siz fikr bildiryapsiz va boshqalar, ey, o'chir ovozingni, undan ko'ra bizga moslash, fikr bildirma, moslash, seni fikring hech kimga qiziq emas, shunchaki bizning fikrimizga qo'shil va jim bo'l. Keyin siz, mening bir qismim fikr bildirishim bu yomon. Yana bir misol, bu qachonki odamlar ashula aytsa, menda ham bunday holat bo'lgan, sen bolasan, biroz qo'shiq aytyapsan, mening ota-onam hazil bilan, shunchaki hazil bilan ustimdan kulishgani esimda va mening miyam, jin ursin, qo'shiq aytish bu yomon. Bu yomon va bu ham yomon. Xullas, biz shu kabi axlatlarni miyamizda saqlaymiz va shu sababli bu bizning yomon deb hisoblovchi qismimizdir. Aytgancha, bu yerda yaxshi emotsiyalar ham berkingan bo'lishi mumkin. Kulgu va shunga o'xshash. Agar sizni kulganingiz uchun yaltirishgan bo'lsa, yoki siz shunday oiladansizki, qachonki siz kulayotganingizda, bunchalar quvnoq bo'lma, biz baxtsizmiz, nega sen bunchalar quvnoqsan, bizga o'xshab jiddiy bo'l. Jin ursin, kulgu ham yomon. Shu tufayli odamlarda kulgu bo'yicha muammolar kelib chiqadi. Umuman olganda, shular sababli sizda haqiqiy o'zingizga bo'lgan ishonch yo'qdir. Chunki siz bilasiz, sizning chuqur ichingizda mana bu cheklovlar bor va bu yaxshi emas. Va siz bu haqida hech kimga bildirmaslikka harakat qilasiz va siz qidirib ko'rasiz va hech kim bilmasligi uchun siz niqob taqasiz va keling, buni o'rnini qoplashga harakat qilib ko'ramiz. Aynan shu tufayli siz tashqi narsalarni qidirishni boshlaysiz. Kimdirdan rozilik kutish va shu kabilar. Buni yozishni yomon ko'raman. Rozilik kutish, qizlar, muvaffaqiyat, o'ziga yordam berish, natija, maqsad, self-help va shu kabilar yordamida buni berkitishga, o'rnini qoplashga harakat qilasiz. Lekin bu shunchaki yuzaki ishdir. Chunki sen tashqarida nima erishganingda ahamiyati yo'q. Oldingidek, bu axlatlar hali ham bu yerda. Shuning uchun u yerda hali ham kichkina ovoz bor. Hey, sen kim bilan hazillashyapsan? Sen hamma narsaga erishding. Senda natijalar bor. Senda qandaydir aloqalar bor. Senda puling bor. Sen maqsadlaringga erishding. Lekin biz oldingidagidek mana bu ahmoqona qismimizni bilamiz. Va u hali ham u yerda o'tiribdi. Va jin ursin, har bir odam shunday yashab kelmoqda. Doiraning tashqarisida yugurib, bir narsaning ketidan quvib yurishadi. Balki keyingi odam rozilik berar, balki keyingi qiz rozilik berar. Shunchalar ko'p odamlar rozilik bersa ham, sizni ma'qullasa ham, balki
mana buni o'rnini qoplar. Lekin siz hech qachon to'liq o'ziga bo'lgan ishonchga erisha olmaysiz. Bu shunchaki sizni narsalarga bo'lgan munosabatingizni o'zgarishi. Bu mana bu tashqi narsalarga erishmang degani emas. Ikkilanma, harakat qil, lekin tushun, sen buning sababi ildizidan boshlashing kerak. O'ziga bo'lgan ishonch qandaydir tashqi narsalarga asosan qurilmaydi. Unga erishilmaydi, u anglab yetiladi. Bu qachonki siz bu ichki narsalarni to'liq qabul qilib, egalik qilsangiz amalga oshadi. Agar sizning bir qismingiz sizni ushlab qolsa, aytaylik odamlarning fikriga qarshi fikr yuritish yomon. Men hammaning fikriga qo'shiladigan odam bo'lishim kerak. Ya'ni laganbardor. Xullas, jamiyat hozir shunaqa. Hamma bir-birini fikriga qo'shilish kerak va hech kim hech qachon qarshi fikr bildirish kerak emas. Hozir biz haqiqatni aytishga, to'g'ri narsani aytishga shunchalar qo'rqamizki, bu yomon. Biz shunchaki yuramiz va hammani fikriga qo'shilamiz. Bunda laganbardorlik niqobini kiyib olgan odam boshqa laganbardorlik niqobini kiygan odam bilan gaplashadi. Bir-birini gapini qaytaradigan ahmoq laganbardorlar. Bu yanada ko'proq sodir bo'lmoqda va men uchratgan ko'p odamlar barchasi bir-birini gapini qaytaradi. Hey, qalaysan? Yaxshi, o'zing qalaysan? Men ham yaxshi. Nima gaplar? Tinch. Tinchmi? Tinch. Bilasanmi, men hozir Seattle'daman. Seattle'da hammasi yaxshimi? Yaxshi, yaxshi. Va suhbat mana bunday davom etadi. Chunki agar u birinchi bo'lib gapirsa, men uni gapini qaytarsam, u menga qo'shilmasdan boshqa iloji yo'q. World of people pleasers and we're in this whole society right now where we're just shamed for everything. Demak, laganbardorlar jamiyati va biz hozir hamma narsadan uyalamiz. Va bu ongimizdagi ushbu bo'linishni hosil qiladi. Even more intensely. Chunki bu yomon, bu yomon va bu yomon. Va sen ichingdagi quyidagi fikrlar bilan yashaysan. Buni ko'rsatma. Bu seni yomon tomoning. Buni ham ko'rsatma. Va bu negativlar borgan sari o'sishni boshlaydi. Kattalashadi. Shu yo'l bilan sizning o'zingizga bo'lgan ishonchingiz yo'qoladi va siz ortiq o'zingizni yaxshi ko'ra olmaysiz. Chunki siz o'zingizni yanada ko'proq yomon ko'raverasiz. Siz bilan nimadir noto'g'ri deb o'ylaysiz. Bilasizmi? Biz shunday hayot kechiramiz. Demak, protsess shundan iboratki, biz sizga bu narsalarga boshqatdan ega bo'lishingizni o'rgatamiz. Haqiqiy o'ziga bo'lgan ishonch anglab yetiladi va inson butunlay o'zini qabul qilishdan kelib chiqadi. Keyingi motivatsion videolarimizda kimni ko'rishni xohlardingiz? Buni albatta izohlarda qoldiring. Mikrofon ortida Doniyor Magic bo'ldi. Ko'rishguncha.